Yili minglab odamlar Amerika Qo'shma Shtatlari chegarasini noqonuniy kesib o'tishga urinadi. Sehrli diyor orzusidagi bu insonlar orasida o'zbekistonliklar ham borligi achinarli. Afsuski, buni tashkil etib berayotganlar nafaqat qonunni chetlab o'tishni o'zlariga kasb qilganlar, balki odamlar taqdiriga daxl qilishdan ham to'xtamaydilar. Ichki ishlar vazirligi tomonidan taqdim etilgan lavhada shu haqda so'z boradi. İçki İşler Vazirligi Tezkor Qidiruv Departamenti tomonidan bosqinchilik va odam o'g'irlash jinoyatlarini rejalashtirgan uyushgan jinoiy guruhning harakatlariga chek qo'yildi. 1988-yilda Samarqand shahrida tug'ilgan shaxs 2001-yilda tug'ilgan fuqaroni noqonuniy yo'llar bilan Amerika Qo'shma Shtatlariga yuborishni va'da qilib, undan 36000 AQSh dollari miqdordagi pullarni oladi. Biroq Meksika orqali AQSh ga o'tmoqchi bo'lgan fuqaro chegara xizmati tomonidan qo'lga olinib, O'zbekistonga deportatsiya qilinadi. Shundan so'ng u sarflangan pullarni qaytarishni talab qilib, 18000 AQSh dollarini oladi. Qo'shtirnoq ichidagi uddaburon tadbirkor mijozning bu harakatlaridan keyin unga nisbatan adovat uyg'onib, 1979-yilda tug'ilgan shaxs bilan o'zaro til biriktirib, Meksikadan qaytgan fuqaroni o'g'irlab, undan pul talab qilishni rejalashtiradi. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti, jinoyat qidiruv xizmati, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Yuqori Chirchiq tumanidagi dala hovlida o'g'irlab kelingan shaxsni va talab qilingan pullarni qabul qilib olgan jinoiy guruh a'zolari ushlandi. Ulardan maxsus ishlov berilgan pullar va qo'rqitish uchun saqlab kelingan metaldan yasalgan soxta pistolet ashyoviy dalil sifatida olindi. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 2-qismi B bandi, bosqinchilik va 137-moddasi 2-qismi B bandi, odam o'g'irlash bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda.